Obunachilar, sizlar uchun Urganch shahrida 3 xona kvartirani ijara chiqdi. Ijara narxi $300. Mo'ljal dehqon bozori. Xullas, girishim erdangidek раковина miz. Devorlarimiz обои, hayotiyamiz laminat pol. O'ng tarafimizga kelsak, mehmonxonamiz. Kamchiliklar bo'lsa, taxlab beriladi. Hozirgi kunda $300 kir mashin, konditsioner qo'yib beriladi, obunachilarimiz. Xullas, joyimizda odam yashalmadi. Birinchi marta ijara qo'yiladi. Hojatxonamiz. Bu xonamizga детский спальня miz joylashgan ekan. Bu endi kattalar спальня si, пылесос, balkona ega. Xullas, joy fayzli joy, faqat oila qo'yiladi. Yuvinish xonasida раковина, vannamiz bor ekan. Oshxonamizda yurishdan mumkin. Gaz plita, вытяжка miz, двухконтурный котёл imiz, muhkam, chiroyli кухня jihozlar qo'yilgan. Холодильник imiz, kir mashin shu yerda joylashib turadi. Narxi $300, faqat oila qo'yiladi. Lokatsiya dehqon bozor. Aloqa uchun nomer eshitaman: 91 423 06 06, 99 074 46 41 bilan bog'lansa. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.